Ey qiz, nima qildingiz? Mana bo'lmasam, mana Muslimaxon ham mana bunaqa qilib ishlarni qiladi mana. Qo'llarini ko'ryapsizlarmi mana? Mana bo'lmasam, ana. Voy Xudo. Muslimaxon. Nima qildingiz? Nima qildingiz dedim? Nima qildingiz? Shunaqa qildingizmi? Nimalar qildingiz? Uni qarang, voy bu. Rosa ishlar qilibsiz. Bu qo'llaringizni bitta ko'rsatib qo'yingchi, qani. Buni qarang. Bu qo'lni qaranglar. Voy Xudo, mana bo'lmasa. Qilar ishni qilib qo'yib, yana yig'laydi. Qo'llarini o'ynatadi.